Akalar, mana keyingi molimiz. Российский порода, eski. Qizil. Chiroyli holatda. Qisir mol, hali tug'magan. Kichkina xunojin. Kichkina bo'lib kichkina emas. Bo'ylari bu yoq bu yog'i 1,35 плюс. 1,35 плюс. Описание ga nomerlarni yozib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab доставка xizmatlarimiz bepul, xudo xohlasa. 15 million so'm narx aytilyapti, xayriga o'tib beriladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Molimizni holati yaxshi, xudo xohlasa. Полный обзор ni ko'rishinglar mumkin, akalar. Qanaqadir savollar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 24/7 aloqadamiz, inshaalloh.